Denov tumanidagi neft mahsulotlari unitar korxonasidan yonilg'i oladigan xususiy ayoqishlar egalarining ozodlikka ido qilishicha, yonilg'i berish uchun olinadigan pora stavkasi kundan kunga ko'tarilib ketyapti. 5 tonnani boshiga, masalan 5 tonnani boshiga 500 dollar olayotgandi. Hozir mana kamerchisiga benzini kelib qolgan, endi bu benzinni qimmat dedi, 3000 so'm. Litr xalqqa sotyapti dedi. Mana olsang shu benzin bor, arzon benzin yo'q dedi. Mana bu davlatni 2300 so'mlik benzinga 500 ming dollardan stavka qilib qo'ygan. Salarkani ham shunday qilib qo'ygan. Umuman direktorni kuyovisiz neftifazaga kirib ham bo'lmaydi, chiqib ham bo'lmaydi deb iddao qiladi ayoqish egasi. Uning aytishicha, omborxona mudiri bo'lib ishlayotgan direktorning kuyovi barcha oldi berdilarni o'z nazoratiga olgan. U kuyovini ishga o'tgandan beri umuman mana neftifazani o'zini moshini bor, o'sha moshinga toshittirmay kuyovini moshiniga toshittiradi. U ham 150 ming so'mdan pul oladi. Bo'lmasa neftifazani moshiniga olsak, u 20 mingga oborib berish kerak, majbur qilan kirgizmaydi. Umuman neftifazani xususiy qilib olganda o'zinikini yangi boy Boynazarov Nurzoddiga kuyovi bor, shu o'sha egallab olgan aka ukalari benzovozni qilib olgan, xohlagan ishini qilyapti. Salarkaga ham 500 ming dollar, benzinga ham 500 ming dollar. Na bir uchur, na bir отчет bor, hech narsani hech kim hisob kitob qilmaydimi deyman, dedi suhbatdosh. Ayoqish rahbariga ko'ra, bundan tashqari yonilg'i olib chiqishning boshqa xarajatlari ham bor. Boshini bir balo qilib kirgizsangiz, blizati 5 litr, zapsklad 20 litr, lavati 10 litr, hammasini o'zini dalyakasi bor, deydi suhbatdosh. Ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir ayoqish boshlig'ining iddaosicha, ular katta pora evaziga oladigan yonilg'ining narxini sun'iy ravishda ko'tarishga majbur bo'lishyapti. Mana tasavvur qiling, 5 tonna benzinni neftiy bazadan 500 dollar berib olib chiqdingiz. Endi uni xarajatini qayerdan chiqarasiz? Albatta, benzin narxiga qo'shishga majbur bo'lasiz. Yana direktor o'ziga qarashli zapravkalarga eng arzon benzinni chiqartiradi. Bizlarni esa tijorat narxidagi benzinni olishga undaydi, dedi ayoqish boshlig'i. Denov tumanidagi ismi sir qolishini so'ragan fermerlardan birining aytishicha, neftiy bazadan va uning tumanlardagi shoxobchalardan hech qachon ularga berilgan yonilg'ining to'lig'icha olishning imkoni bo'lmagan. Fermerlar lekin to'g'ridan to'g'ri ham borib olib keladi Denov neft bazasidan. Bir tonna neft yozilib ketsa, bu aslida 1240 litr bo'ladi taxminan. Lekin shuni 1000 litr hisoblab berishadi. Bir tonnadan 240 litrni olib qolishadi, 1000 litr hisoblab beradi, dedi fermer. Ozodlik kun bo'yi Denov neft mahsulotlari unitar korxonasining direktori Baxtiyor Yangiboyev va ombor mudiri Nurzod Boynazarov bilan bog'lanishga harakat qildi. Direktorning mobil telefoni kun bo'yi javob bermadi. Ozodlik bog'langan korxona dispetcheri ayoqish rahbarlari va fermerlarning iddaolarini obdon yozib olgach, uni direktorga yetkazishni va direktorning o'zi Ozodlik bilan bog'lanishni aytdi, lekin direktordan boshqa darak bo'lmadi. Ayoqish rahbarlari bu muammo yuzasidan O'zbek neft mahsulot sadorlik kompaniyasi rahbariyatiga murojaat qilganini, kompaniyadan 2 vakil kelib ular bilan uchrashmay va muammoni hal qilmay ketganini aytdi. Ozodlik O'zbek neft mahsulot sadorlik kompaniyasining yuristi Tamara Zohidova bilan bog'lanib, kompaniyaning sho'ba korxonasiga oid ayoqishlar rahbarlari iddaolarini bildirdi. Tamara Zohidova ularning mutaxassisi hech qanday bir shikoyatni e'tiborsiz qoldirmasligini aytdi. Bizning mutaxassislarimiz shikoyatni o'rgangani borganda har bir shikoyat qiluvchi bilan albatta gaplashib kelishadi. Bizning qoidamiz shunaqa, dedi Tamara Zohidova.